o'g'lini uylantiraman deb yurgan qaynonajonlar diqqatiga, uchastka olishlaring shart emas. Mana shu uyimizni bitta ko'ringlar. Mashina bozori Sergeli shundoqqina Bobur mahallaga kirib to'g'ri kelganingizda 2 qavatli, g'ishli yangi qurilgan binomizning 2-etajidan bitta bir xona, bitta 2 xona xonadonimiz sotuvga chiqqan. Bir xonaligimiz xonadonimizning kvadraturasi 36 kvadrat metr, 2 xonaligimizniki 55 kvadrat metr. 2 xonali xonadonimiz kirib yashashlik uchun tayyor. Bir xonali xonadonimizni oshxona jihozlarigina qolgan. Qolgan joylarini to'liq qilib qo'yishgan. Narxini ham chotki sindirib qo'yganmiz. Videoda o'tkazib olmanglar, olib kirib ko'rsatamiz. O'rtoqlar, bu zal qismi birinchi xonadonimizni katta mehmonjonlar kutib olishlik uchun yorug' zalimiz. Qaranglar, qanaqangi chiroyli yorug' aboylardan foydalanilgan, tashqariga qaragan oynaklari o'zining mebellariga ega. Mebellarga keladigan bo'lsak, mebellarni kelishsalaring bo'ladi. Koridor bo'ylab o'ng qo'lda kirganda o'ng qo'lda, ya'ni umumiy sanuzeli to'liq kafel qilingan o'rtoqlar, ko'rib turibsizlarmi? Bu yoqda esa oshxona, mehmonjonlarni shirin taomlarni tayyorlashlik uchun ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun shunaqangi kuxonniy mebellarni ham tanlab qo'yishgan. Buni yonida esa kattalar uchun katta yotoqxona. Ko'rib turganlaringdek, mebelni rangiga bitta e'tibor beringlar. Shunaqangi bejli rangi, chiroyli rangni tanlab qo'yishgan ekan. Menga lekin rang yoqdi. Naryoqda esa qaranglar, chiqqanimizda ro'parada ikkinchi xonadonimiz, kirganimizda chiroyli, yoqimli ranglardan foydalanilgan hol, yonginasida sanuzel, umumiy to'liq kafel bosib qo'yishgan ekan. Bu tomonda oshxona qismi, lekin naryoqda oshxonamiz bor-ku deydigan bo'lsalaring, bolalar xonasi qilib foydalansa ham bo'ladi. O'rtoqlar, bu yoqda esa shunaqangi chiroyli rang tanlab berishgan ekan. Qaranglar, kattagina bitta zal yokida bir boshqa yotoqxona kattalar uchun qilib qo'ysa bo'ladi. O'zini radiatorlari, tashqariga qaragan oynaklari bor o'rtoqlar. O'rtoqlar, uylarimizni qisqacha obzor qildik. Uy kimga ma'qul kelgan bo'lsa, like-ni ayamanglar. Shunaqangi shirin, shinam, arzon narxdagi kvartirada sizlar uchun topishlikda davom etamiz. Videoga like bosib, yaqinlaringga jo'natib qo'yishni unutmanglar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 2 xonali uyimizni 62700 ozgina kami bor. Bir xonaligimizniki esa 42700, yana buni ham sunnatiga ozgina o'tib berishadi. Raqamlarimizni qoldiramiz, albatta aloqaga chiqinglar.